assalomu alaykum obunachilar mana bugun yigirma beshinchi oktyabr ertaman tongda olyapmiz qarasam ijodam o'qishga yani. ketib qoladigan o'shaning uchun ertamanda olyapmiz kecha kommentariyalarni polni o'qidim hammasini o'qib chiqdim e bir biridan zo'r savollar beribsizlar kommentariya bergan obunachilarim katta rahmat sizlarga ham oshi obunachilarim hammalaringga rahmat mana kecha şey, endi hammasini ham kommentariyani hammasiga javob beray desam ko'p ekan yetmishtadan ortiqmi kommentariya bor ekan zi saksontaham bo'ldish kerak e, o'shani hammasiga javob beraman vaqt yo'q shunga e, mana e, zarar zararini yana qolib ketdi demanglar hammasini o'qib chiqqanman endi bu hozir javob beradiganim hamma obunachilarimizga man ha, o'zimga ham kerakli shunaqa savol kelibdi shunga javob berib qo'yay hammamizga kerakli narsa bu elyorjon albatta elyorjon savol beribdi qo'qonlik piklatka kuyaverib zerikdim deyapti almashtir almashtir tog'a deyapti shunga nima qilay nima maslahat berasiz deyapti endi elyorjon o'sha prikelatka kuyish xuddi sizni boshingizga <coughs> tushgan mani ham tushdi shu кlaka almashtiraverdim almashtirib zerikib u golovkada suvni yo'lag'i ochilib qolar ekan suv yo'lag'i bo'lib qolar ekan shundan shu erinib pirkolakani bosayliku bugun yurgizib chiqarib yuboraylik deb bugun chiqish kerak deb shashilib chiqarib ekanmiz o'sha ham noto'g'ri ekan shuning uchun ustalar ham aytgan bo'lsa kerak sizga bu galovka chatag'i deb o'sha galovkani agar yo'l chiziq tushib qolgan bo'lsa shildirish <laughs> kerak ekan man o'shani shildirdim bir marta qo'ydim yana qo'yib yubordi keyingisida qo'ydim yana qo'y lekin o'g'lim aytdi shildirib kelaman dedi bizni mana u o'zimizni marg'ilonimizda arab deymiz shuni yonida nima bor ekan shiladigan bir mutaxassis usta bor ekan nihoyatda mutaxassis ekanbalo endi buni hammalaring eshitib qo'yganlaring yaxshi agar qidirganlar bo'lsa balon sotadigan yon, magazinni yonida ekan so'rasalaring aytib beradi shuna chiroyli qilib zavodskiy qilib shilib beribdi shuni qo'ydim lekin olib kelib yangi prklatka bilan qo'ydik qo'yib turib termostatda haligi e, oldin ham aytgan edim klapinchasi bor simcha shuni shunday uzib tashlab turi qo'yasiz qaytib sizda piklatka kuyish degan narsa bo'lmaydi bu pirklatka uyerda kuyib qoladigan narsa emas to'lkagina ko'proq shu ketib qolishini sababi a termostat ochgungadur halii bloxni ichidagi suvni bosimi majbur tomchi tomchi qilib o'tkazib o'tkazib borib turib oxiri borib turib shat ochilib ketyapti o'sha yerda o'shann uchun o'sha suvni bosimi oshiboryapti porshen bilan suvni yo'qla'i nihoyatda tor joyi bor ekan ana shu yerdan termostat ochgungadur ochgungador <laughs> bo'lgan masofada ichi bosim bo'lib turib sekin suvni tomchi tomchi qilib suv kamayib quyib yurib quyib yurib oxiri borib turib shat qo'yib yuoradi ei prklк kuydi deysiz aslida prikilatka ancha munchaga kuyadigan narsa emas archaga chiqib ketganda ham kuymaydi priklatka chunki azbizku u kuymaydi shuning uchun o'sha siz o'shani chiroyli qilib tekis qilib shildiring bitta yangi priklatkani bosing termasadni haligi klapichasini simini qirqib uzib tashlang o'sha ancha muncha haligi termostat ochgungador bo'lgan bosimni haligi teshikdan suv ozgina suv aylanib bosim qilmaydi bosim bosimni yo'q qilib turadi aylanib lokin buni qishgarchilikda sovishi qizishi jiha qiyinroq bo'ladi lokin o'sha pichha bir şey yurganingizga birinchi tochkaga chiqib oladi mashinangiz isib yuraveradi yo priklaka kuyishdan qutulasiz unaqa sovib ketmaydi uzoqoq yursangiz to'g'ri nimaga ham o'sha normalniy isib termostat ochgangador issiqlikka ham boraveradi o'shaning uchun ana shunisini shart uzib tashlang priklatkani yangini bosing sizda priklatka kuyish bo'lmaydi man chunki meni boshimdan rosa boshimdan o'tgan narsani siz savol qilib yozibsiz mana shu uka sizga umringiz uzoq bo'lsin rahmat albatta bitta obunachim umarjon tezlik deyapti tezlik kamayib deyapti gaz rasxodim o'zgarib qolyapti deyapti tezligingiz kamayib gaz расходingiz ozayib qolayotgan bo'lsa klapinlarda zazor qolmagan u moshinangizni ishlashi ham chataq yo <laughs> ko'payib ketadiy yogi joyda o'chib qoladi yurishi <laughs> erta bilan yurgizsangiz oson yuradi yurishi erta bilan bitta bo'lsangiz olaveradi nimaga polniй gaz o'sha yerda ochiq o'shaning uchun siz birinchi o'rinda klapinni <laughs> klapinni ustalarga borib chiroyli bitta ustaga borib shupka qo'ydirib bo'shattiring bo'shattirib bo'lgandan keyin воздухdan narigi kichkina teshikni bekitib turib burigi katta teshikdan oldin ham sizlarga aytgan edim bitta qalam qalam qo'ysangiz ham o'sha ham kattalik qilyapti hozir maniki o'sha qalam şey, razmeri ham razmerham qalam razmerida turibdi gaz rasxodingiz oz bo'ladi hali katta ochib qo'ysangiz gaz rasxodingiz ko'p bo'ladi hozirgi sharoitda e, yuz ellik kilometr ham yurolmaysiz olmaysiz bir, kırk, bir Eger, siz, yuz qirq bir yuz o'ttiz yurishingiz mumkin agar katta ochib yuborsangiz hozir yuz ellik ham yurolmaysiz o'shaning uchun man aytganda qilib qo'yadigan bo'lsangiz mana kechaginda men bir yuz qirq bo'lganda ikki yuz qirq bo'lganda zapravkaga borib zapravka qildim xudi ana shu razmerga qo'ysangiz narigi kichkina teshikni bekitasiz berigi katta teshikdan bitta qor yosh bolani qora qalami bor o'sha qora qalamni bunday qo'yib ana shunga shunday surdirib turib o'zingiz bilmasangiz ustaga olib boring surdirib o'shanga qadab turib tepadagi qatiradigan nimani yaxshiroq o'n birda qatiring chunki dirlaganda bo'shab ketib o'zgarib qoladi qolaverdi o'zgarib ketadi o'shai uchun qattiq qatirib qo'yib o'shanga gazni ligirovka qilib qo'yib qo'yib siz endi minib ko'ring moshinani bir kilometrga bir kilometrni ichida sinab ko'ring sizni bosib ko'rsangiz o'sha siz aytgan xohlagan e, tezligingizga chiqadi masalan oddiy misol uchinchi oa saksonga chiqishi mumkin bir xoli ed men sizga tez yuring demaymanu mashinangizni aybini aytib nima qilyapman masalan man yetmishdan oshmayman endi siz shuni nima qilgani uchun shu xatosini aytib qo'yyapman uchinchi skoni o'zida saksonga bir kilometrga yurib sinab ko'rishingiz mumkin man aytganni qilsangiz u gaz ko'p bo'lsa ham tortmaydi e, gazga bo'kib qoladi gaz bilan havon mana gaz ustalarimiz yaxshi biladi o'rtasi bor gaz bilan havo bir xil bo'lsa ana işlep, tautup, e, an shunda motoriniz tekis ishlab ravon totib hamma yoq baquvvat bo'ladi o'sha gazingiz ekonom bo'ladi ikki yuz yigirma o'ttiz masalan hozir manga ikki yuz qirq bo'lsa sizga ikki yuz yigirma ham yuraversin o'sha ham şey norma ikki yuzdan oshiq yursa bo'ldi ikki yuz o'n ikki yuz yigirma yursa normalda tezligi ham joyida o'sha siz aytgan tezlik o'shanda bo'ladi Ma e, e, man aytganda e, shu gaz rasxodingiz ozayadi nima umarjon man sizga bergan javobim shu xuddi mana shunaqa qiling nimani oldin klapini bo'shattiring undan keyin o'zingiz ahli yetmasa gazchi ustalarga borib bitta qalamni qo'ydirib mana shunga qilib bering men aytganday qilib deb o'shayerga qo'ydirib bag'ini bekittirib siz ini minib ko'ring gazingizni рasxodini ko'ring in aytasiz e bunaqa ekanda motorni ishlashi ham bo'lak bo'ldi deysiz javobim shu uka sizga behrizjon pechga moshinam qiziganda ham sovuq havo haydayapti debsiz endi pechka o'shani pechga agar sovuq havo haydayotgan bo'lsa suvi kamayib ketsa ham pechkaga suv bormaydi suvingizga qarab qo'ying suv agar suvingiz kamayib ketgan bo'lsa ham suv aborot bo'lmay qoladi o'sha o'shaniki bo'lishi ham mumkin agar suvingiz normalni bo'lib agar isimayotgan bo'lsa o'sha ustalarga o'shadigan kranligidan kranigi qanday ochmayapti pechkangizda suv su aylanmayapti shu xolos sizniki behrudjon ah, mashinamda ah, mashrabjon pasos qaytmay qoldi qaytmay qoldi nima qilay debsiz endi pasos qaytmay qolishi karboratorni tagida bitta kichkina man o'zimcha ot qo'yib olganman termostatda endi u ham termostat bor karboratorni tag tomonida u oraliqda o'ziz qo'ya olmaysiz uni ustalarga aytasiz o'shani almashtirsangiz o'nnaladi bitta obunachimiz ham xuddi sizni nimangiz aytgan unda sizda tortib qo'yib qo'yibn narigi obunachimizda tortgan ushlamayapti ekan q u ham qo'yib yuboryapti uniki ham o'sha yerdan uni bitta obunachim kommentariyada o'zi javob berdi savoliga javob berguvdi rahmat umringiz uzoq bo'lsin o'shani o'qidim o'sha ikkovlaringniki ham man shundan mana shuni almashtirsalaring shu o'ynalib qoladi yaxshi bo'lib qoladi bitta obunachim mashinam хalastoy ha, bo'lmay qolyapti debsiz endi siz obunachim qandaydir muftani ko'proq ezib turar ekansiz ko'proq ezib ishlatar ekansiz o'shaning uchun jilib turib muftani ezib turib xолостой qilaman desangiz chiqmaydi o'chirsangiz холосой moshinani o'chirsangiz skor tushib chiqib bo'laveradi u endi sekin sekin ani karzinka perde per, per karzinka sekin ketyapti u o'shaning uchun siz muftani ko'proq ezib turar ekansiz hozircha endi minib tursangiz bo'ladi keyin baribir o'sha karzinka perni almashtirasiz al almashtirsangiz o'sha yo'qoladi chunki muftani ezib turganingizda chiqaraman desangiz mashina intilib oldiga intilib turadi u кorzin ketyapti shu muftani ko'proq ezib turarekansiz urgutdan salom debdi bekzodjon rahmat umringiz uzoq bo'lsin ancha yozgan ekansiz hozir men vaqt cho'zilmasin deb qisqa qilib m daftarga yozib olgandim shuni sizga rahmat aytib qo'yapman bekzodjon rahmat urgutdan farhodjon oldingi kommentariyamda g'oshid tog'a mana u gazni nimasini yurgizishni yaxshi aytdingizu yangi moshina kelganda adashdingiz debsiz yo'q men adashmadim farhodjon farhodjon siz adashdingiz chunki yangi moshinada benzinli bo'lsa mana qishgarchilik kelyapti qishda pasosni totmasangiz hayotda yurgizolmaysiz sovuq motorga pasos ishlaydi issiq motorga pasos ishlamaydi sovuq motorga pasosni ishlatib лigirovka qilasiz и e, qizigandan keyin pasosni hojati yo'q pasosni o'z o'zidan qo'yib yuboradi и qizigandan keyin pasosni hojati ham yo'q e, farhodjon shu agar manga ishonmasangiz bo'lay nimalardan ham bir so'rab olishingiz mumkin ammo sizga ham rahmat shunchalik komentariyamgaga yozibsiz shu ham bitta mavzuda gap xafa bo'lmaysiz degan umiddaman umringiz uzoq bo'lsin obunachilarim hozircha sizlarga bergan javoblarim shu umrlaring uzoq bo'lsin endi hammasiga hammasiga javob beray desam hozir yetmishtadan ortiq ekan buni har bittasini javob bergan endi xudo xohlasa I, yana ichidan qolib ketdi demanglar hammalaringni o'qidim ichidan yana o'qib o'qib sekin navbat no bilan sizlarga javoblarni beraman hozir mana shu bergan javoblarim hamma obunachilarimga kerakli hamma haydovchilarga kerakli javob ekan o'shaning uchun shu javobni e, aytdim endi e, sallohaga boshqa sallohaga ham e, shu so, javobni shu savolni qo'ydim o'shanig uchun mana shu hammamiz kerakligi uchun mana shu nimani chiqardim xudo xohlasa e, kuzatib boringlar mendan foydalansalaring men sizlarga rahmat aytaman umrlaring uzoq bo'lsin yanada yangi e, javoblar bo'lsa e, e, savollar bo'lsa beraveringlar javob qaytarishga qo'limdan kelgancha harakatni qilaveraman rahmat umrlaringiz uzoq bo'lsin